Assalomu alaykum. Mana bizaga yangi raketa kotyolimiz tayyor bo'ldi. Bunga 20 kilo ko'mir solsangiz, bir sutka bemalol 150-200 kvadrat uyda bemalol isitib bera oladi. Kimga shunaqa xizmatlar, shunaqa kotyol, raketalar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilib so'rashingiz mumkin. Xohlaganlarga teplisalarga kattaroq 200, 300, 400 kvadrat joylarga ham bemalol yasab bera olamiz. Yonishiga, sifatiga, hamma narsasiga 100% garantiya berib beramiz. Kotyolimiz universal, joy tanlamaydi. Podvalni, xonani ichiga, pechkalarni o'rniga qo'yib bemalol yoki zalgami, koridorgami bemalol o'rnatsangiz o'sha joyga ham isitib beradi. Tagini ochsangiz yonadi, balandroq yopsangiz o'chadi. Shunaqa xususiyatlari bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol zakaz bersalaring bo'ladi.